Yana hurmat etmayman Sadirga, yig'ishtiring kaptaringizni. O charchak ekini aqllilik qurmasin. Nima foyda kaptaringizdan? Sandan nima foyda bor? Ey, bolalaringizga ham shunaqa mehr bermaysiz. Menga katta qo'y yoki sigir olib berasiz. Mana yebsan, tushundingmi? Farosatli ishlar. Yo'qiz, to'g'rilik sharmanda qilasiz odammi? Mana, mashina olamiz. Bu kichkina taka ku, nima bo'ladi? Taka bo'lsin, usti bo'lsin deyishgan bo'lmaysiz. Go'sht bo'ladi, ana to'pa to'ray totdi. Ay, bo'ladiganini gap. Qo'shing, qo'shing, hozir kesing. Azgina qo'shing o'zi. Ay, pishadigan narsa. Taka, odam sharmanda qilmas, to'xting. O'chir, aralashmay tursan. Bola, be, bozor qaytardi. Bu joy o'zi shu hojaga qo'shing. Ay, bo'ladiganini gapir sen-chi. Olilit xub qo'yadi. Tu nima qilaman? Sen yetasan o'zi menga. Ey, jonga tegdi. O charchaga kiyinib. Kaptar olamiz dedimmi? Bo'ldi, boshqa gap so'z yo'q. Pul bermayman sizga, tushundingizmi kaptaringizga? Mana kaptarni qaraga, payponlarni qara. O'z jonga tegib ketdingiz, nima qilib beradi shu kaptaring? Pul ber, pul ber. Bermayman, berib bo'lmaydi. Pamparasatini ishlat, xotin. Eringa gap qaytarma. Pul ber, bo'l, kaptar olamiz. Men kaptar kerak emas, bermayman pul sizga. Menga kerak. To'xta, haqiqat. Ey vatanlar, yolg'onchi yor.